belal bu jangni sen ikki yildan beri kutar eding va endilikda bu jangni olding va jangga janga birikki kun qolganda tayyorgarlik yakunlanganda o'zingni hissiyotlaringni bizaga ayt ya'ni san titul jangga chiqasanku o'zimni juda ham zo'r his qilmoqdaman man och edim bu jangni butun umr kutgandekman bilasanmi va man jang qilishni yaxshi ko'raman ko'p tayyorgarlik qildim o'zimni ustimda ishladim yil davomida va faqatgina ka, man kutar edim va faqatgina kutar edim albatta bu hammasi boshqacha bo'ldi tayyorgarlik payti tez o'tdi bu mani faoliyatimdagi eng qiyin tayyorgarlik lageri edi va mana jang haftasi keldi hamma narsa ortda man manchesterdaman hammasi zo'r yakshanba kuni juda ham epik bo'ladi video odin hamkorligida tayyorlandi siz bu yerda topliy matchlar topviy keflar va matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin pastda past ssilka bor o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizga yangi kirib promokod joyiga daxshat mma -e deb yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin yuz foizlik bonus o'n million so'm sizga beriladi Cao, Ama san undan osonlikcha o'tib ketaman deb o'ylamoqdasan va de beshta raund jang qilmoqchisan ammo san muddatdan avval g'alaba haqida gapirmayapsan san nima sababdan u bilan besh roundlik jang o'tkazmoqchisan chunki man uni qiynamoqchiman man undan yaxshiligimni ko'rsatmoqchiman chunki san muddatdan avval mag'lub qilsang odamlar sani omading keldi va shunga o'xshagan gaplarni aytadilar ammo man chiqib buni ustidan dominant bo'lsam undan har tomonlama kurashda greblingda udarkada jujittida zo'r bo'lsam uni taslim qiladigan vaziyatga olib borsam man o'shanda g'olib bo'laman uni qiynamoqchiman u burchakdoshlariga qarash kerak qiynayotgan paytda ular bo'lsa undan yuz o'girishlari kerak ya'ni ularni sharmanda qilayotgani uchun leon va hammasi shunday bo'ladi va shunday jang qilaman uni boshiga kirib oldim deb o'ylaysanmi man uni boshiga kirmoqchi emasman man uni ichidan o'tmoqchiman seni murabbing san boksing haqida gapirganda sani kanelo alvares bilan solishtirdi boks tayyorgarligi leon bilan qarshi jangda asosiy narsa bo'ldi deb o'ylaysanmi yoki san boks xususiyatlari ustida ishlamadingmi man o'ylaymanki har bir jangimda yanada yuksakroq bo'lishga harakat qilaman va har jangda motivatsiya olaman mani ma eng zo'r versiyam bu yerda yurgan hamma jangchini ura oladi shunga biz kane, bolade, liganlar, yok, oqimli, u Darkani boksni ustida juda ham ko'p ishladik odamlar meni yomon ko'rsalar bo'ladi xohlaganlaricha farqi yo'q ammo siz buni yakshanba kuni ko'rasiz ya'ni nimaga qodirligimni habib seni qo'llab turishi senga qanchalik yoqimli u senga game plan qilishga yordam bergan ekan U haqida gapirgandim o'zingni sportingda maykl jordan deb hisoblaydigan odam sanga hurmat ko'rsatsa bu har doim yoqimli bilasanmi tasavvur qiling eng buyuk sportsmen sanga jan bir hafta qolganida yozmoqda ya'ni o'zingni qanday his deb ya'ni bro eng buyuklardan biri sanga yozmoqda har doim yoqimli bunday narsa ya'ni albatta man kamtarlik qilmoqchi emasman ammo bu qanday darajada ekanligimni ko'rsatadi bilasanmi bu vaziyat ozgincha nozik bo'lmayaptimi chunki islom yarim o'rta vazinga ko'tarilmoqchi va uni habib qo'llab turadi habib ikkingizni qo'llab turadi agar o'tmoqchi bo'lsa san g'olib bo'lsang u ikki o't orasida qoladi deb o'ylaysanmi juda ham qiyin bo'ladiku man islom bilan hech qachon jang qilmayman u mani bratim ma man o'ylaymanki manga bir ikkita bolalar bor navbatda ya'ni keyingi jang qilishim kerak bo'lgan undan keyin m n o'rta vaznga o'tib ketaman ma man oldinga qaramoqchi emasman bunday ko'p o'ylamaslikka harakat qilaman ammo islom divizionida ham ba'zi bir bolalar bor ularni urish kerak va shundan keyin kimimiz keyingi vazinlarga ko'tarilamiz leon g'alati savol velal sani yomon ko'rishdan hayratdamisan man yuz foizga hayrataman bilmadim boshida nimalar bo'lmoqda qanday ssenariy bo'lmoqda ammo biz buni oktagonda hal qilamiz biz oldin jang qilganmiz va nima bilan tugagani buni bilasiz ko'zga barmoq tiqilishi bo'lgandi va bundan keyin unda manimcha hamma dushmanlik boshlandi uni boshida qandaydir ssenariy bor ya'ni nima bo'lmoqdi man bu narsani hattoki tahlil ham qilmoqchi emasman g'alati bu narsa juda ham g'alati belas seni murabbiylaring oldida sharmanda qilmoqchi ekan va o'zini juda ham g'alati tutmoqda uni xulq atvori haqida umumiy qilib aytganda nima deb o'ylaysan man o'ylaymanki o'ziga e'tibor qaratmoqchi va o'ziga ko'proq e'tiborni olmoqchi mani fikrim shunday uni xulqiga qarayotganimda mani boshimga faqatgina shu fikr keladi mana shu gapni ayta olaman va yakshanba kuni hammasini ko'ramiz bu narsa g'alati deb o'ylaysanmi ha juda ham g'alati u hech qachon hech kimni nokaut qilmagan qiyin vaziyatga solmagan u buni qanday tasavvur qilmoqda mani bo'g'ib qo'ya turib murabbiylarimga qaraydimi va akamga bu ahmoqlikku u aytdiki agar u mani ursa jorj sent perdan o'tib ketar ekan if it beats me, which um, top GSB. keyin uni murabbiy uni kanelodek demoqda so'ramoqchiman ey marsdan bo'lganlar ahvollari qanday bu xilq atvorni qanday tushuntirish mumkin bilmayman birinchi jangda unda bitta bosh tepada edim chunki mani xususiyatlarim unikidan baland edi va bu narsaga men ishonaman va yakshanba kuni ham bu narsani ko'rsataman hama ushunadiki u bilan kurashmoqchi bo'ladi ammo uni kurash ham katta savol Ulanadi habib yoki jsp emas u faqatgina belal tushunmoqdamisiz nima haqida gapirmoqdaman hattoki bilmadim ko'ramiz Sen habib deding habib bunga tayyorgarlikda yordam berdi belalni o'zi habib makgregorni urganda keyin sani urmoqchi ekan boshlanishiga u habib emas men ham koner emasman shunga bu haqida gapirish juda ham g'alati agar sen kurasha olsang bu san habib degani emas u bilan shug'ullandi <laughs> va bo'ldi men ham habib bilan <laughs> bir paytlar <laughs> trenirovka qilganman bu nima degani buni umuman ahamiyati yo'q Bilal <laughs> o'ziga ishonchni olish uchun boshqa odamlarning <laughs> mashhurligidan va obrosidan foydalanmoqda ammo bu sportda bunday ishlamaydi Bu belaldan keyin mahaychev bilan abu dabida jang qilish imkoniyati qanchalik bor aniq oktyabrda bu bo'lmaydi chunki fc bu haqda umuman gapirmaganlar bu yili menimcha imkoni yo'q deb o'ylayman ya'ni man o'zim vazni qiladigan ishlarim bor man teparoq ko'tarilib o'zim ham o'rta vazn chempioni bo'lmoqchiman albatta albata ko'p ishlar qilmoqchiman bu mani orzuyim man jorj senperdan o'tmoqchiman bu haqida gapirganman unda o'rta vaznda ham kamar bo'lgan demak men ham bunga erishishim kerak va o'rta vazn chempioni bo'lishim uchun islomga qarshi jang keladigan bo'lsak ha bo'lsa bo'la qolsin ammo tepaga man ham ko'tarilmoqchiman tom benzinni qo'llaringni yuvganing bu qanchalik edi mani qo'llarim toshdek bo'ldi bilasanmi Mening yangi ko'rganimda menga yaqinda ufc bu narsani yuborishdi ular qanchalik kichik va ichidagi narsalar ham kamroq ekan va o'shanda tushundim mushlarimni qattiq qilish vaqti keldi deb. buni faqatgina benzin bilan qilsa bo'ladi ya'ni bu eski usul va bu narsani qo'lladim va qo'llarimni benzin yuvdim endi mushlarim toshdek pound for pound rating haqida nima deb o'ylaysan u haqida gapirsa dana White qulay vaziyat tug'ilishi bilan faqatgina jon Jones haqida gapiradi ammo aktiv emas bu haqida sen nima deb o'ylaysan pound for pound bu axlat parchasi La'nati, bu narsa haqida gapirishni ham boshlamayman bo'lmagan narsa bu haqida gapirmoqchi emasman ha bu nima bu qanday agar hamma teng bo'lsa unda qanday qilib Dimitri Johnson, misol uchun brok lester bilan solishtirsa bo'ladi ahmoqlik ularda har xil tana ko'p misol uchun manda buldogim bor agar uni bo'yni uzun bo'lsa u kim endi jirafmi yoki buldokmi juda ham g'alati narsa safsata qanday qilib kimdirni solishtirsa bo'ladi bu faqatgina hammasi axlat